Assalomu alaykum akalar, charchamasizlarmi? Bardam durustlarmi? Xudo xolasa biz Qibridagi bitta uchastkamizni yana boshlab oldik. Bitta uyda holatini ko'rasizlar, keyin bitta holatni xudo xolasa bitta ko'rib baho berib olasizlar aka. Xudo xolasa mana uyimizga tashqi fasadlari, tepalarimiz plastik bo'lgan. Darvozalarimizni ham ko'ryapsizlar. Ranglari ketib qolgan. Devorlarimizni ham ko'ryapsizlar. Ko'chishga kelib qolgan, o'zi ko'chib bo'lgan. Şu ko'chish sabablarini ham topib iloji boricha mana ko'rib turibsizlar hammalar. O'zi ko'chib bo'lgan. Ko'kilib qo'ygan. Mana bu yerda ichganlarimiz hammasi ko'chishga ketgan qolibdi. Xudo xolasa biz ishni boshladik inshaalloh. Tepalarimiz tuniki fon bo'lyapti mana. Xudo xolasa. Mana eng qadrdon o'rtoqlarim, o'zimiz sinfdoshim 9 yil, 10 yil o'qigan o'rtamiz o'zimiz bitiryapmiz. Sastab bo'ldi dedi-yu. Mana shunaqa. Barman bo'lsin. Biz yapsizmi? Mana. Bo'lsin bekor turmaydi. Abzor qildim, biz o'zimiz buzib turamiz mana. Devorlarimiz ko'chib bo'lgan mana. O'zlaring ko'ryapsizlar. Bu ko'chish sabablari pastdan sho'r chiqadi. Keyin ko'p ustalarimiz mana nima desam bo'ladi. Qurtmasdan borishadi, shu sababdan ko'chib ham ketishadi. Mana sho'r chiqqan joylarimiz, sho'r chiqqan joylarimiz ichkari tomondan namgarchilik bo'lsa, o'shanda ham sho'r chiqib ketishi mumkin. Bu tomonlarni ham o'yladik, xudo xolasa ish davomi naqasi ko'rsatib ketamiz. Bu yo'qlarimiz tunuka fon bo'lyapti, tepa qismlarimiz, patalolarimiz beti to'xtatib qo'yganimiz sababi bu yo'lda mana bizda temirimiz osilib ketgan sababiga to'xtatib qo'ydik. Buguncha ish qilganimiz yo'q. Uydagilar bilan maslahatlashib, sverka qilib bergandan keyin boshlaymiz. Bu yo'llar nollarni tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa mana bu yo'llar buzib, xudo xolasa tozalab hammaga chiroyli qilib ketamiz. Bu yo'llar ko'ryapsizlar mana. Xudo xolasa devorlarimizni ham travitel qilib chiroyli qilib chiqarib beramiz. Yana xudo xolasa bugun hozir yana akam kelyapti o'zimda. Chiroyli abrazizlar qilib ko'rsatamiz. Uydagilarga qaysi bir rang yoqsa o'shandan qilib chiroyli chiqarib beramiz. So'kinlarimizni ham boshqatdan qilib chiroyli qilib ideal qilib tashlaymiz. Bu so'kinlarimizni olib tashlab, iloji boricha zamonaviy, chiroyli holatda qilib so'kib burchatkalar qilib beramiz. Bu yo'llar buzib tashlaymiz deyshadi, yo'q, buzmay o'zi yaxshi turibdi. Hozirgi unaqaga mos, yuvorsiz bo'ldi degan maqsadda bu so'kinlarimizni qoldiryapmiz. Darvozalarimizni ham bo'yab, ideal holatga qilib beramiz. Bunaqa avzor qilib chiqaryapmiz, xudo xolasa akalar. Bitgan avzorlarni qilib chiqaramiz. Kimga mana shunaqa ishlarimiz yoqqan bo'lsa, murojaat qilsangiz, borib ko'rib, dizayn tanlab, birga o'tirib, chiroyli holatga qilib beramiz. Duolarni olib chiqib ketamiz. Hammaga rahmat. Kimga mana shunaqa tunuka fon, alkafon, travitel, so'kil burchatkalar kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar.